Dünya Medya Merkezi takdim etti. Assalomu alaykum. Ziyo media markazining e'tiqod mustahkamligi yo'lida rukni ostidagi ko'rsatuvlarning navbatdagi soni efirda. Islom ilmu ma'rifat dini. Shu sabab dinimizda ilm va uning ahllari doimo ulug'langan, e'zozlangan. Ayniqsa ilmlar orasida Qur'oni Karimdan keyingi o'rinda turuvchi hadis ilmi alohida o'ringa ega. Hadis ilmi Qur'oni Karimni bizga sharhlab beradigan. Payg'ambar alayhissalomning hayotlari, o'g'itlari va muborak sunnatlarini o'zida aks ettirgan ilmdir. Bu ilm bilan shug'ullanuvchi olimlar, muhaddislar deya atalib, 6 ta ishonchli to'plamning 3-uchinchisi aynan Termizlik buyuk alloma Abu Iso Muhammad ibn Iso At-Termiziy qalamlariga mansub Al-Jami asaridir. Bu asar xalqimiz orasida Sunani Termiziy deya shuhrat topgan. Anglagan bo'lsangiz, bugungi ko'rsatuvimiz Termizlik buyuk muhaddis haqida. Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja martabalarga ko'tarur. Alloh qilayotgan barcha yaxshi va yomon amallaringizdan xabardordir. Mujodala surasi 11-oyat. Haqiqatda ilm tufayli nafaqat uning sohibi, balki olim yashagan diyor va uning xalqi ham baland maqomlarga ko'tariladi. Inson ilm bilan el orasida e'zoz, hunar bilan e'tibor qozonadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ilm dunyoda izzat, oxiratda esa sharafdir deya marhamat qilganlar. Qur'oni Karimning 800 dan ortiq oyatida tavsiflangan bir qancha hadis shariflarda qadri ta'riflangan ilmning o'ziga yarasha mehnati va mashaqqati bor. Uning mehnatidan qochmagan, mashaqqatiga sabr qilgan, qalbga ziyo baxsh etuvchi mislsiz huzuridan zavq olgan insonning qadri bu dunyoda muazzam, maqomi esa mukarram bo'ladi. Tarixga nazar soladigan bo'lsak, qaysi millat va diyor yuksalgan bo'lsa, uning ortida ilm ahllarining mashaqqatli mehnat turganiga guvoh bo'lamiz. Bunga 9-12 asrlarda diyorimizda ro'y bergan birinchi renessansni,
ve 14-16 asırlarda yüzeye kelgen ikinci Renesans'ını misal sıfatta keltirişimiz mümkün. Bu iki Renesans davrida yetişip çıkan türlü fen sahalarda mislsiz taraqqiyotga erişgan, benazir kashfiyotlar qilgan olimlar merosi hanuz jahon ahlini hayratga solmoqda, e'tiborni qozonmoqda. İmam Abu Iso at-Tirmiziy rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam albatta Alloh uning farishtalari, osmonlar u yerning ahli, hattoki uyasidagi chumoli va baliq ham odamlarga yaxshilikni o'rgatuvchiga salovat aytadilar dedilar. İlimni o'rganib, uni boshqalarga o'rgatish shunchalar büyük fazilat ekanki, uning haqqiga, yaxshilikni odamlarga yaxshilik o'rgatgan kishining haqqiga Alloh, farishtalar, yer osmon ahllari, hatto eng kichkina jonzotlar, chumoli ham, hatto dengizdagi baliqlar ham uning haqqiga duo qilar ekan, uning uchun Allohdan mag'firat so'rar ekan. Boshqa bir hadisda muallimning haqqiga baliqlargacha, chumolilargacha barcha jonzotlar istig'for aytadi. Parvardigor falonchi olimning gunohini kechirgin. Falonchi muallimning gunohini kechirgin deb duo qilishar ekan. Hadisda yana bitta nuqta shuki muallimin nasal xoyr, ya'ni odamlarga yaxshilik o'rgatgan degan, tamom. Ya'ni odamlarga falon ilmni, aynan falon fanni o'rgatgan degan qaytlov yo'q. Yaxshilik bormi? Foydali ilm bormi? Shuni o'rgatgan kishiga mana shu daraja bor. Odamiki iymon va mana shu savob umidida ilm o'rgatar ekan, u qaysi ilmni o'rgatmasin? O o'rgatayotgan ilmi Qur'ondan bo'ladimi, hadisdan bo'ladimi, tajribiy ilmlardan, matematika bo'ladimi, hisob ilmi bo'ladimi, falakiyot ilmi bo'ladimi, farqi yo'q. Odamlarga yaxshilik o'rgatdimi? Ana unga demak bütün mavjudotlar, bütün jonzotlar haqqiga duo qilib, uning uchun Allohdan mag'firat so'raydi. Bu joyda yana bir ajoyib nuqta borki, nima uchun osmon ahllari, nima uchun yerdagi barcha jonzotlar yaxshilik o'rgatgan kishining haqqiga istig'for aytib duo aytadi? Nega? Chunki ana o'sha insonlar bilan dunyo obod. Yaxshilik o'rgatuvchi kishilar bilan dunyo obod bo'ladi. Agar ular yo'q bo'lsa, ular yo'q bo'lib, ular agar yaxshilikni o'rgatmay qo'ysa, dunyoda yomonlik kuchayib ketsa, unda qiyomat qoyim bo'ladi. Dunyoning turishi dunyo ahliga yaxshilik o'rgatish bilan, dunyoda yaxshilik bardavom etishi bilan dunyo qoyim turadi. Shuning uchun ham yaxshilikni o'rgatgan kishini haqqiga duoda bo'ladilar. İslom olamida mashhur bo'lgan zot İmom Termiziyning asl ismlari Abu Iso Muhammad ibn Iso, ibn Savra, ibn Musa, ibn Zahhok as-Sulmiy az-Zariri al-Bug'iy bo'lib, hadis ilmlari rivoj topgan Hijriy 3-chi asrning 209-chi sanasida hozirgi Termiz shahridan 6 farsax uzoqlikda joylashgan Bug' qishlog'ida tavallud topganlar. Kunyalari Abu Iso, ismlari Muhammad, otalarining ismlari Iso, bobolarining ismlari Savra. Nisbatlari Jayhun daryosi bilan o'ralgan qadimgi Mo'rnaxirning Termiz shahri nomi bilan bog'liqdir. O'sha davrda Termiz shahri Samarqand, Buxoro, Xorazm kabi ilmu irfon markazlaridan biri edi. Shu sabab ham bobomiz Imom Termiziy hazratlari dastlabki ta'limlarini o'zlarining ona shaharlarida olganlar. Keyinchalik esa ilm tahsilini davom ettirish maqsadida boshqa bir qancha xorijiy o'lkalarga ham safar uyushtirganlar. Jumladan, Xuroson, Iroq, Makka va Madina shaharlariga tashrif buyurib, turli shayxlardan hadislar yozib olib, tadqiq qilganlar. Abu Iso at-Termiziyning ustozlari ko'p bo'lib, ulardan eng mashhurlari Imom Abu Abdulloh Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy, İmom Muslim va Abu Davudlar hisoblanadi. U zot ko'p hadislarni İmom Buxoriydan rivoyat qilganlar. Eng asosiy kitoblari bo'lmoq
Sunan Termiziy asari Sahih-i Buxoriy va Sahih-i Muslim kitoblaridan keyingi o'rinda turuvchi mo'tabar asarlardan biridir. Imom Termiziy hadislarni jamlashlikda, uni aniqlashda, yodlashda va zikr qilishda o'ziga xos bir maqom va martabaga ega edilar. U kishining shogirdlaridan bo'lgan Abu Sa'd Idrisiy ustozlarini sifatlab, hadisni yod olishlari, zehnlari to'g'risida zarbul masallar bitilganini aytadilar. Hadis ilmining sultoni Imom Buxoriy ham Imom Termiziyning ilmiy salohiyatini yuqori baholab, "Men sendan ko'rgan foyda, sen mendan ko'rgan foydadan ortiqroq" deb o'z otga nisbatan chuqur hurmat ehtirom izhor qilganlar. Imom Termiziyning shogirdlaridan birlari esa Imom Buxoriy vafotlaridan keyin Xorasonda Abu Iso at-Termiziydek ilmda, zehnda, taqvoda va zohidlikda biror kishi topilmas edi deb ta'riflaganlar. Mashhur olimlardan Imom Zahabiy Imom at-Termiziyning Sunan asarlari haqida gapirib, qaysi bir xonadonda mana shu asar bor bo'lsa, o'sha xonadonda xuddiki gapirib turguvchi payg'ambar bordek deb ta'rif berganlar. Ya'ni qaysi xonadonda Sunan at-Termiziy asari bor bo'lsa, mazkur uyda Nabiy alayhissalom gapirib turgandek bo'ladi deganlar. Ibn Atiyya rahimahulloh mening huzurimda Imom Buxoriy va Muslimning kitoblariga qaraganda Imom Termiziyning kitoblari nurliroq va tushunarliroq deb aytadilar. Nima uchun deb so'ralganida Ibn Atiyya chunki ikkita imomning kitoblaridan faqatgina ilm va ma'rifat ahllarigina foydalana olishadi xolos degan ekanlar. Imom Termiziy rahmatullohi alayh hadis ilmida hasan hadis turini alohida nom bilan muomalaga kiritganlar. U kishidan oldin hadislarni sahihi bor edi va sahihin zaif bor edi. O'rtada hasan hadis degan maqom bor hadislar garchi muhaddislar orasida ma'lum bo'lsa-da alohida nom bilan hasan hadis martabasi muomalaga kiritilmagan edi. Imom Termiziy aynan mana shu nozik farqni ilg'aganlar va buni hasan hadis istilohi bilan ifoda etganlar. Sahih hadis bilan hasan hadisning nima farqi bor? Sahih hadisda shart chunki raviylar silsilasidagi har bir raviy hifz jihatdan ham yuqori darajada mustahkam va adolat jihatdan ham har taraflama javob beradigan ishonch bildirilgan kishi bo'lishi shart qilingan. Asosiy hasan hadis bilan sahih hadis o'rtasidagi farq mana shu joyda. Hasan hadisda ham raviylar ishonchli bo'lish kerak, adolatli bo'lish kerak va yodlagan narsasini yaxshi esda olib qoladigan bo'lish kerak. Bu shart bor. Lekin sahihdagidan farq shuki, hasan hadisni rivoyat qilayotgan raviylardan biri yoki bir nechasi kalimalarni, hadislarni yodlab olish yetkazishda sahih hadisni yetkazgan raviylardagichalik darajada yuqori bo'lmaydi. Ya'ni ulardan bir pog'ona past. Ya'ni hadis istilohi bilan aytganda hadisning zabti, uni o'zlashtirib yetkazish mahoratida sahih hadis raviylaridan bir pog'ona past raviylar rivoyat qilsa, mana shu hadis hasan hadis bo'ladi. Va agar undan quyilashib ketsa, unda zaifga o'tib ketib qoladi. Zaif deydi desa, zaif deydigan darajada quyimas, sahih hadislarni rivoyat qilayotgan boshqa raviylarning zabti bilan esa juda teng pog'onaga chiqmagan raviy. Mana bu raviyning hadisini hasan hadis deyiladi va mana shu istilohni Imom Termiziy hadis ilmiga kiritganlar va juda katta bir demak noaniqliklarga juda katta bir demak ilmiy yondashuv bilan aniqlik kiritib berganlar. Imom Termiziy hadis ilmida hofiz darajasiga yetgan olimlardan bo'lganlar. Ya'ni u zot 100 mingdan oshiq hadisni to'la yod olgan edilar. Shuning uchun ham hazratning zehnlari,
xotiralari haqida ko'pdan ko'p rivoyatlar keltirilgan. Shulardan biri quyidagicha. Imom Termiziy aytadilarki, kunlarning birida Makkaga safarga chiqdim. Yonimda bir muhaddisdan yozib olingan 2 mujalladlik hadislar bor edi. Nogahon o'sha muhaddisni uchratib qoldim va u zotdan mazkur hadislarni o'tkazib olishlikka izn so'radim. Muhaddis rozi bo'ldilar va o'tirib menga o'sha hadislarni rivoyat qila boshladilar. Aksiga olib, yonimda deb o'ylaganim o'sha hadislar yozilgan 2 jildli kitob yo'q ekan. Uning o'rnida bo'm-bo'sh varaqlardan iborat 2 mujallad kitob bor ekan. Ularni ochib qarab o'tirdim. Bir payt shayx qo'limdagi kitob bo'm-bo'sh ekanligini bilib qoldilar-da, jahllari chiqib, "Sen men bilan hazillashyapsanmi?" dedilar. "Yo'q ustoz, men siz bilan hazillashmadim" deb holatni izhor qildim. "Lekin siz aytayotgan hadislarni yodlab boryapman" dedim. "Unda davom ettir, men eshitay" dedilar muhaddis. Men mazkur hadislarni to'la aytib berdim. Alhamdulillah, bitta ham harfda xato qilmadim dedilar Imom Termiziy. Shunda shayx, "Sen bu hadislarni meni oldimga kelguningga qadar yodlab olgan ekansan" dedilar. Men aytdimki, "Ustoz, men bu hadislarni sanoq qilib yodlamaganman. Bir marta yozib o'qiganman xolos" dedim. "Bo'lishi mumkin emas" dedilar shayx. "Unda siz istaganingizcha hadis ayting ustoz. Men ularni eshitay va siz aytgandek qilib aytib beraman" dedim. Shunday qilib shayx menga yana yangi 40 ta hadis aytib berdilar. Men ularni bitta ham harfida xato qilmay, xuddi o'zlari aytgandek qilib aytib berdim dedilar Imom Termiziy rahimahulloh. Bundan ko'rinadiki, Alloh subhanahu va taolo Imom Termiziyga alohida bir iqtidor nasib qilgan edi va u zot ushbu iqtidordan unumli foydalanib hayot kechirdilar. Demak, biz yoshlar ham Imom Termiziydek ajdodlarimizga munosib izdosh bo'lishlikka harakat qilaylik. Nabi sallallohu alayhi va sallam o'z sunnatlarini aniqlik ila yetkazgan kishilar haqqiga mening gapimni eshitib, yodlab, singdirib, so'ngra ado etgan odamni Alloh ne'matlantirsin deya duo qilganlar. Imom Termiziy rivoyati. Ushbu hadis sharifda payg'ambarimiz din asoslarini o'rganish, uni keyingi avlodga yetkazish bir omonat sifatida ekanligini bayon qilmoqdalar. Dar haqiqat sahobiylarni hayot yo'liga nazar solsak, sahobiy kiromlarni hadisni yodlab, keyingi avlodga yetkazishlariga e'tibor qaratsak, ular bu omonatni qanday qabul qilgan bo'lsa, shundayligicha yetkazishga harakat qilganliklarini ko'rishimiz mumkin. Jumladan vatandoshlarimizdan Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi, Imom Muslim, Imom Termiziy va boshqa ko'plab muhaddislarni hayot yo'liga nazar solsak, ular butun hayotlarini, bor imkoniyatlarini hadis jamlab, uni bir joyga to'plab, keyingi avlodga qanday bo'lsa shundayligicha bu buyuk bir omonatni yetkazishga g'ayrat qilganliklarini, harakat qilganliklarini ko'rishimiz mumkin. Imom Termiziy rahmatullohi alayhi o'zining Sunan to'plamida hadislarni jamlab ahli ilmlarga taqdim qilishda o'zgacha bir yo'lni, yo'sinni tutganliklarini barcha muhaddislar e'tirof etganlar. Jumladan u zot payg'ambarimizning hadislarini aynan fiqhiy tartibda tartiblab, keyingi avlodga yetkazishga bel bog'lagan buyuk muhaddislardan biri hisoblanadi. U kishi aynan mazkur hadis asosida barcha muhaddislar va ahli ilmlar hadisga juda ehtiyotkorona yondashganliklarini ko'rishimiz mumkin. Jumladan Imom Termiziy har bir hadisni naql qilishda, keyingi avlodga yetkazishda bu omonatni his qilgan holatda qaysi roviy zaif, qaysi roviy mudallis, qaysi roviy boshqa bir sifatlar bilan sifatlanganligini aynan hadisni asnosida
yoki bo'lmasa hadisni bayon qilgandan keyin yoritib ketganliklarini ko'rishimiz mumkin. U kishi hadislarni keltirishda bu omonatga rioya qilish nuqtai nazardan har bitta so'zlarni bayon qilishda, jumladan sami'tu, haddathana, akhbarana, anba'ana, an kabi rivoyat uslublaridan keng foydalanganlar va bu rivoyat uslublarini yoritishda qaysi muhaddis mu'an'an tarzda hadis rivoyat qilgan, qaysi muhaddis aynan bir hadisni boshqasidan farqli o'laroq haddasana bilan bayon qilgan ekanligini yoritib, bu ikki rivoyat orasida qaysi biri kuchliroq, qaysi biriga suyanish kerakligini bayon qilganligi o'ziga xos ahamiyat kasb etadi. Dar haqiqat, ajdodimiz Imom Termiziy qoldirgan ilmiy meros har bir inson uchun ilm va tarbiyadir. Xususan Abu Iso at-Termiziy o'zlarining sunanlarida Hazrati Ali roziyallohu anhu dan quyidagi hadisni keltiradilar. Unda aytilishicha Nabiy sallallohu alayhi va sallam jannatda bir uy bor. Shaffofligidan, o'ta tiniq bo'lganligidan uning ichi sirtidan, sirti esa ustidan ko'rinadi, dedilar. Shunda bir arobiy o'rnidan turib, "Ey Allohning rasuli, u kim uchun?" dedi. Shunda Nabiy alayhissalom, "U shunday insongaki, tili shirin bo'lsin, so'zi to'g'ri bo'lsin," dedilar. Yana davom etib aytdilarki, kimki o'zgalarga taom ulashsa, ro'zada davomli bo'lsa va odamlar tunda uxlagan vaqtda namoz o'qisa, ya'ni ibodat qilsa, ana o'shanday kishiga bu uy nasib qiladi, dedilar. Demak, kishi shirin suxan, rostgo'y, halol, sahiy bo'lsa hamda nafil ibodatlarga ham baholi qudrat e'tibor qaratsa, oxiratda Allohning eng ulug' mukofotini qo'lga kiritar ekan. Ajdodimiz Imom at-Termiziyning mashhur asarlaridan yana biri Ash-Shamoili an-Nabaviyya asaridir. Bu asar Nabiy sallallohu alayhi vasallamning siyratlariga bag'ishlangan buyuk asardir. Muallif mazkur asarida Nabiy alayhissalomning ibratli hayotlari, ajoyib fazilatlari va odatlariga oid 408 ta hadisning rivoyatini keltirib o'tganlar. Boshqa ulamolar ham siyratga doir ko'plab asarlar yozib qoldirishgan bo'lsa-da, lekin Imom Termiziyning ushbu asari ulardan ko'ra tartibli va tizimli ekanligi bilan alohida ajralib turadi. Shu bilan birga uning tili ravon, uslubi esa g'oyatda oddiydir. Mana shu sabab ham asar juda ko'plab tillarga tarjima qilinib, sharhlar yozilgan. Kitobni varaqlagan kishi uning birinchi qismida Nabiy alayhissalomning tashqi ko'rinishlari haqidagi ma'lumotlarga ega bo'lsa, ikkinchi qismida esa u zot sallallohu alayhi vasallamning ichki dunyolari, go'zal axloqiy sifatlari bilan yaqindan tanishish imkoniga ega bo'ladi. Imom Abu Iso at-Termiziyning Ash-Shamoili an-Nabaviyya kitoblari o'z bobida yakka-yu yagona asardir. Tartibi va o'z ichiga olgan mavzulari jihatidan yagona bo'lib, nodir kitoblar jumlasidan hisoblanur. Uning ovozasi mag'ribu mashriqqa borib yetdi. Ibrohim al-Bojuri
İstiklal yıllarida büyük allomalarimiz merosiga alohida e'tibor berildi. Termiziy allomalarining nomi ulug'landi, shani e'zozlandi. 2017-yil 14-fevralda qabul qilingan prezident qaroriga ko'ra, Termiz shahrida Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi barpo etildi. Ayni paytda markazda Termiziy allomalarining merosi chuqur o'rganilib, uning asosida darslik va o'quv qo'llanmalar, ilmiy amaliy risolalar, ommabop nashrlar tayyorlanmoqda. 2020-yilda aynan mamlakatimiz rahbar tashabbusi bilan markaz yonida Imom Termiziy Islom o'rta maxsus bilim yurti o'z faoliyatini boshladi. Surxondaryo viloyati Sherobod tumanidagi Imom Termiziy qadamjosi obod qilindi. Poytaxtimizdagi Imom Termiziy jome masjidi milliy va zamonaviy ruhda qayta ta'mirlanib, yangi qiyofaga ega bo'ldi. Abu İsa At-Termiziy imam ve hafız idi. Bebaha asarlar tartıp kıldı. Al-Cami ul-Kabir, yani Sunani Termiziy, bu asarlarının en mükemmelidir. İbnül Asir'nin tarih kitabıdan. İmam Termiziy rahmetullahi aleyhinin sünanlarındaki asasi hususiyetlerden biri, ukşa hadislerini amalga oshirish, ularni amalga tatbiq qilish borasida o'zlariga xos uslubda hadislarga yondashganlar. Imom Termiziy hadislarni keltirar ekanlar, hadislar ostida sahobalarning asarlarini, tobiinlarning fatvolaridan ham foydalanadilar. Va hadisni keltirgandan keyin u kishi aytadilar ba'zi hadislarda. Bu hadis ahli ilmlar amalda qo'llamagan bu hadisni. Yoinki aytadilar ki bir hadisni keltiradilar. Uning ziddida bo'lgan fatvoni keltiradilarda ahli ilmlar mana shu gapni aytadi. Hadisni keltirib turib unga amal emas, undan ko'ra boshqa hadis asosida boshqa amalni ahli ilmlar tanlaganini izohlashdan maqsad nima desa, Imom Termiziy bu bilan fiqhga xizmat qilganlar. Shuning uchun u kishining jamiyalari nafaqat hadis to'plami, balki ayni vaqtda fiqhi asar hisoblanadi. U kishi fiqhi fatvolarni yiqqanlar va hadislarga amal qilish ahli ilmlar, xususan salaf solihlar davrida qaysi yo'sinda qanday olib borilganiga yorqin misollar keltirganlar. Aynan mana shu narsa bugungi kunimiz uchun juda muhim. Chunki hozirda ba'zi bir toifalar chiqqan bir hadis yo ikkita hadisni oladida 1000 yillik, 1300 yildan beri musulmonlar amal qilib kelayotgan fiqhi mazhabga tana toshi otib fiqhi mazhablarni obro'sizlantirishga urinishadi. Ularga aytiladiki, sizlar Imom Termiziyning kitoblarini ochinglar. Imom Termiziy ham o'z davrlarida yo'q aytganlar. O'sha davrda yo'q. Hadislarga ba'zi bir illatlar, yana ba'zi bir boshqa fiqhi ijtihodlar, boshqa dalillar asosida gohida hadislarga amal tark qilinib, boshqa hadisga amal qilinadi. Bir hadisga amal qilinmagani hadisni butkul tark qilish emas, balki undan ko'ra kuchliroq dalil oyat yoki hadisda undan ko'ra kuchliroq bir dalil asos borligidan boshqa amalga o'tiladi. Mana buni Imom Termiziy o'zlarining kitoblarida juda chiroyli misollari bilan bayon qilib keltirib berganlar. Yaqinda Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi tomonidan buyuk muhaddis Abu Iso Termiziyning Sunani Termiziy hadis to'plamining o'zbek tilidagi sharhi ilk bor kitobxonlarga taqdim etildi. Ushbu nashrning e'tiborli jihati
uning Hanafi Maturidiy ta'limoti asosida sharhlanganidir. Ushbu kitob shoir, tarjimon va islomshunos olim Mirzo Kenjabekning Buyuk Termiziylar nomli asaridir. Mazkur asar qadimiy Termiz va Chag'onyon vohasida o'tgan 90 nafar aziz avliyo, ulamo va fuzalo, shoir va adib Termiziy hamda Chag'oniylar haqida zikr qilinadi. Shuningdek, muayyan muddat Termiz shahrida yashab, ilm va ijod bilan shug'ullangan shaxslar ham ushbu kitobdan o'rin olgan. Asarning ilmiy qiymati shundaki, unda avvalambor qadimiy va navqiron Termiz shahri tarixi haqida, so'ngra bu joydan yetishib chiqqan aziz avliyolar olim u fozillar to'g'risida ma'lumotlar berilgani. Shu bilan bir qatorda ularning hikmatlaridan iqtiboslar keltirilib, keng va o'rinli istifoda etilganligidir. Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kishining ma'nosiz narsalarni tark qilishi uning islomi chiroyli ekanidandir deya marhamat qilganlar. Ma'nosiz narsalarni tark qilish, ma'nolar mahzaniga intilish, ma'naviy kamolot va fayzu barakot asosidir. Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasida qabul qilingan 7 yo'nalishning 5-inchisi ma'naviy taraqqiyotni ta'minlash va sohani yangi bosqichga olib chiqish ekan. Har birimiz hayotimizga ma'no va mazmun baxsh etadigan ezgu va xayrli ishlarni ko'paytirishimiz. Har kunimiz emas, har onimiz taraqqiyot sari qadam bo'lishini ta'minlashimiz zarur. Shunda hayotimizdagi husni chiroy yanada ziyoda bo'ladi. Yangi O'zbekiston ma'rifatli jamiyat sifatida o'zini namoyon etadi. Ilmu irfon yog'dusi Munavvar ma'naviyat ziyosi bilan hamisha ko'ngillarimiz shod, xonadonlarimiz obod. Sizni ana shu ziyo tark etmasin. Ziyo media markazi ko'rsatuvlari hamisha mehmoningiz bo'lsin deya bugungi dasturimizni yakunlaymiz. Sizga Allohning salomi, rahmati va barakotini tilagan holda ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Omon bo'ling.